estrada yo'nalishiga qadam qo'ygandan beri muxlisi bo'lganman. Katta tayyorgarlik ko'rilganini ko'rsatib turibdi. Albatta, Munisa Rizayevaning nomini o'zi menimcha bu klipga bo'lgan qiziqishi menimcha eng maksimal darajada oshirsa kerak deb o'ylayman. Yo, tarinam o'tdi. Bugungi premyerada ko'p narsa kutyapmiz, chunki Munisa Rizayeva deganda bir vulqon ko'zini oldiga keladi. Endi dress kodni tilloligidan o'zingiz bilib turibsiz, bugun o'zgacha bir premyera bo'lsa kerak. Qo'shiq ham, klip ham shunga monand bo'ladi. Munisa, taklif uchun katta rahmat. Biz sizdan har doimgidek shiddat bir narsalarni kutib qolamiz. Umuman, har gal yengillik qilganlarida kamida 2-3 oy o'sha qo'shiqlarini mashinada, uyda eshitib yuramiz. Пускай, ты вот так будет. Рахмат, яшмисиз. Premyeradan nimalarni kutyapsiz? Munisa Rizayeva mana ancha yillik dugonam. Birgalikda Poyqadam filmida suratga tushganmiz. Bundan hozir eslayman 12 yil oldin. Munisani estrada yo'nalishiga qadam qo'ygandan beri muxlisi bo'lganman. Hamma qo'shiqlarini ko'raman, kliplarini kuzataman. Bugun ham mana yangi klipini prezentatsiyasi ekan, omad tilab qolaman. Amerikadan kelishi bilan mana yana yangiliklar qilishga harakat qilyapti. Omad ishlariga. Men bilaman har doim u kreativ ijodkor. O'ylaymanki, navbatdagi kompozitsiyasi ham juda ham chiroyli va hit darajasiga yetadi. Munisa Rizayevaning yutug'i va kamchiliklari nimada? Uni kamchiligi yo'q, yutug'i yutuqlar juda ham ko'p. Eng zo'r yutug'i liboslari deb o'ylayman. Endi dizayner bo'lganim uchun ko'proq Munisani garderobiga, umuman kiyinishiga katta e'tibor qaratdiman. Yoqadi menga. Uning saviyasi, uning darajasi bevosita ma'lum bo'lib ulguradi. Shuning uchun biz bugungi oqshomda albatta Munisa xonim Rizayevadan, Xonsaroydan va umuman mana shu klipda bevosita ijod qilgan ijodkorlardan katta bir klip, sensatsion klip kutib qolamiz albatta. O'ylaymanki, bu hodisa ro'y beradi, do'stlar. Va shu o'rinda keling, ko'p sizlarni kuttirmasdan klipda ijod qilgan ijodkorlar bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Demak, Bobo klipi ijodkorlari Investor Xonsaroy Media, Guldiroz Qarsaklar do'stlar. Prodyuser Nurimon Sultonxo'jayev. Avtor ideyi, ya'ni avtor, xullas, g'oya muallifi Sanjar Matkarimov va yana Nurimon Sultonxo'jayev. Bu yerda hozir biz ajablanmaymiz. Agarda har bitta personajda Nurimon ismi chiqsa, o'rtoqlar, ajablanmaymiz. Nima bo'ladi? Demak, xudojnik Nurimon Sultonxo'jayev emas, Husan Po'latov, direktor Mirjamol Mirzaahmedov, rejissyor Sanjar Matkarimov, Nurimon Sultonxo'jayev, aytdimi, chiqadi dedimi? Operator Nurimon Sultonxo'jayev, do'stlar, xudojnik po kostyumu Hilola Sher, Художник Крим Лидия Андрея, реквизитор Ибрахим Намазов, графист United Soft Джамаса, колорист Сарвар Собиров. Рухат Джудеям Кятте, Доми Дамас. Саунд-продюсер Джамшид Абдуназаров, композитор Рустам Худойбердиев, ва соз муалифа Рустам Худойбердиев, хамда Хусейн Саид Зода. Maslahatchi Umidjon Komiljonov, do'stlar.
Mana shu ijodkorlar va bugungi kechani tashkil qilinishda ham bizni sevgili do'stimiz, qadrdonimiz Davron Muqimovga bir qarsak chalib qo'ysak do'stlar. Xush kelibsizlar hammangizga, barchangizga yoqimli tomosha tilagan holda bugungi Munisa Rizayeva ijrosidagi bobo qo'shig'iga suratga olingan klipni tomosha qilamiz. Marhamat, maroqli tomosha. Endi har doim Munisa Rizayevani ijodida juda ham bir nima desam, noodatiy holatlar bo'ladi, lekin doim zo'r chiqadi. Bugun ham mana hozir men dekoratsiyadalar, men bu nima deydani, Egiptda narsalardan kutyapman. Menimcha shu Misr ehromlariga moslab o'sha Egiptda narsalari aralashgan bitta klip bo'lsa kerak deyapman. Lekin har qanaqa vaziyat bo'lmasa, Munisa Rizayevani ijodlari doim zo'r omadli bo'lgan. Menimcha bunisi ham yaxshi chiqadi. Munisa Rizayevani yutug'i va kamchiligi nimadan iborat? Endi men Munisa Rizayevani kamchiligini bilmayman. Har doim Instagramda ham yaxshi aktivlar, har doim storieslarda ham qo'shiq aytish bo'yicha ham, keyin shu kliplari bo'yicha ham har doim nima desa bo'ladi, juda ham jiddiy tayyorgarlik ko'rib olishadi. Natija ham shunga yarasha. Da ko'p narsani kutyapmiz, chunki Munisa Rizayeva deganda bir vulqon ko'zingni oldiga keladi. Endi dress code-ni tilloligidan o'zingiz bilib turibsiz, bugun o'zgacha bir premyera bo'lsa kerak. Qo'shiq ham, klip ham shunga monand bo'ladi. Munisa, taklif uchun katta rahmat. Biz sizdan har doimgidek shedevr narsalarni kutib qolamiz. Omon bo'ling. Va Munisa Rizayevaning ijodidagi yutuqlari va kamchiliklari. Kamchilik haqida gapirmoqchi emasman. Men bunda ijodkorlarni, yutuqlarni ko'rishga harakat qilaman, chunki bu ijodkor haqiqatan ham kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan harakatchan ijodkorlardan, yaxshilab harakat qiladi. Qarang, o'zi kechagina uchib kelgan bo'lishiga qaramasdan bugun sahnadalar. O'zi bilasiz, Amerikadan uchib kelgan odam kamida 3-4 kun o'ziga kelib olish kerak, chunki soatlarni farqini juda ham yaxshi bilasiz. Shunday bo'lishiga qaramasdan kecha uchib kelib, sahnaga chiqib, repetitsiya qilayotganini ko'rdim. Shunday ekan, ishlashdan, izlanishdan charchamang deyman. Aynan bu ijodkor ijodini shou biznes olamidagi eng yorqin bir ijod desam ham bo'ladi, chunki har safar nimadir yangilik qiladi. O'zi san'atga kirib kelganlarini o'zidan qo'shiqlari birdaniga e'tiborga tushgan, chunki noodatiy boshqacha yangilik qilib kirib kelganlar haligacha shunaqa yo'nalishda davom etyaptilar. Ijod qilishdan charchamanglar, yangiliklar yaratishdan muxlislarni lol qoldirishdan charchamaydigan san'atkorlar. Shu sababli hurmat qilib ijodlariga hamda qiziqib keldik. Munisa Rizayevaning ijodidagi kamchiliklar va yutuqlar nimalar? Yo'q, kamchiliklar yo'q deb o'ylayman. Ijodkor kamchiliklarini o'zi bilsa yetarli. Eng asosiysi bizga bilinmaydi qanaqa kamchilik bo'lishidan qat'iy nazar. Yutuqlari nimadan iborat deb o'ylayman? Yutuqlari har doim izlanishda bo'lib, ham zamon bilan ham nafas bo'lib yashaydilar. Trenddan hech qachon qolmaydilar, shunisi. O'zi boshidan shu aha, oho aylana qolsin xolasi. Endi u bosh birinchi ijodlaridan bo'lsa, shu yomg'ir qo'shiqlari, umuman har gal yangilik qilganlarida kamida 2-3 oy o'sha qo'shiqlarini mashinada, uyda eshitib yuramiz. Shunaqa. Yo'q, o'zi Sacramento qo'shiqlarida kichkinagina rol ijro etganman. Undan keyin ular bilan kliplarda ishlamagan bo'lsam-da, hozirgi kunda qanaqangi ijod bo'lishidan qat'iy nazar, albatta juda ham xursand, mamnuniyat bilan qabul.
Albatta, Munisa Rizayevani nomini o'zi menimcha bu klipga bo'lgan qiziqishi menimcha eng maksimal darajada oshirsa kerak deb o'ylayman. Xonandaning ijodi haqida qanday fikrdasiz? Uni o'ziga xosligi nimada? Endi Munisa Rizayevani ijodi haqida nima deyishimiz mumkin? Doimo trendda va doimo harakatda. Bu albatta nima desam ki ijodkor uchun eng kerakli bo'lgan jihatlardan biri va bu jihat Munisada juda ko'p. Shuning uchun ko'rsatmasin Munisa Rizayeva biz bilgandek doimo trendda. O'zingiz bir nechta xonandalar bilan qo'shiq bo'yicha hamkorlik ham qilgansiz. Qandaydir Munisaning ijodiga ham bir hamkorlik borasida bir takliflaringiz bo'lganmi? Qanaqa? Duetmi? Endi yo, endi qo'shiq g'oyasi sifatida endi men qo'shiq g'oya qilishga qilolmasam kerak-ku. Endi Munisaning atrofida yaxshi bastakorlar bor, albatta. U murojaat qilishi mumkin bo'lgan. Bu yerda nima qo'shiq qilsam ekan, kelinglar Alisher Uzoqovga murojaat qiling demasa kerak, har holda. Yo, endi bilasiz, Munisa bilan bir necha yildan beri biz bir-birimizni taniymiz, do'stmiz. Albatta, yillar mobaynida bir necha marotaba biz o'sha filmlarda, kliplarda hamkorlik qilganmiz. Menimcha, o'ylashimcha, ijodimiz bardavom bo'lsa, hali birgalikda juda ko'p ijodiy namunalarni tomoshabinlarga taqdim etamiz. Abdurahmon, assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Uzr shunaqa bo'lib qoldi hozir. Hamma tabriklashga boshlashdi. Kattakon hammaga rahmat kelganingiz uchun. Biz uchun juda ham bu kun kutilgan kun edi. Chunki bu klipga juda ham ko'p vaqt ketdi, ancha vaqt, yarim yilcha ketdi manimcha. Bir yil deyorsa ham bo'ladi. Bu hammasi narimon. Вот, siz hozir men eshitdim, undan oldin siz gapirdingiz. Nariy mualliflari the mic 40% 50% men bilan xurishdagi xon so'rab qildik stsenariy. Ha, shunda? Qanday? Nimaga men bunaqa informatsiya berdinglar? Stsenariy mualliflari xurishdagi bilan Munisa va shu xurishdagi Lazif, Xudojnik Husan ular birgalikda o'pshi g'oyani topilishi ular. Iltimos, Nurimonga bitta mikrofon beringlar, hozir bo'lmasam. Hozir nima qilmoqchi bu hozir? Aha. Davay, Nurimon, idem. Hammaga assalomu alaykum, hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Dilemam ko'rasiz zamonlar. To'g'risi bu g'oyani tug'ilayotganda juda ham bir yaxshi do'stona uchrashuvlar bo'lgan. Juda do'stona uchrashuvlarimizda, tanishuv uchrashuvlarimizda ana o'sha yerda Xon saroy ushlagan o'zlari va Munisa Lazif grafikchi Aytov, Husan Bolatov, yana ko'pchilik juda katta jamoa ishladi. Mamlakat. Bu yerda hammasini hisobga olganda shu unaqa g'oya bo'lar ekanki, shu xorozimiz juda ham boshqacha bo'lsin deb. Mana xorozimizni bola chaqsa. Bittasini yo'q qovurdim, ikkinchisi paydo bo'libdi. Dalish boy bo'ramiz menimcha mana. Xudo xolasi. Bu xorozimni, tuvlari tuxum beradi, tilla tuxum beradi. Faqat bu xoroz bilan o'sha. Mana qisqa chimdi. Qattiq qattiqlar bilasiz. Omadingiz bersin, Nuriman, ilon shu tuxumlaringiz, jo'jalaringiz tovularingiz ko'paysin, iloyim. Duet qo'ylash taklifi bo'lganda. Munisa Rizayeva bilan bizda rejada bor. Bu hali sovg'a. Munisa Rizayeva kliplarda suratga tushishga taklif bersa-yu, pul bermasalar. Munisa Rizayeva bilan biz yaqin do'stmiz. Albatta, ha. Do'stlikda o'rtada pul muhim emas. Munisa Rizayevaning yutug'i va kamchiliklari nima dedi? Munisa Rizayevaning yutuqlari bu hech qachon non stop bo'lmagani, kamchiliklari esa sal jahldor. Ijodlaridagi qaysi tanlovni sevib tinglaysiz? Bir ishda buni ketgan bo'lsa kerak. Ovuna. Aytgan osmon nega o'ylayman uni shuni. Savollarim juda ko'p, men faqat gapimni tugatmadim. Xo'p. Barchaga kattakon rahmat aytmoqchiman. Sizga Narimon, Lidiya, Andrey Filolishev, Komoriddin. Hamma-hammaga kim ishlayotgan bo'lsa, ishlagan bo'lsa, biz bilan shu katta proyektda kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Va albatta alohida Xon saroyga. Negaki, chunki mana ko'pchilik so'radi, nimaga aynan Xon saroy? Qancha pul senga to'lashdi? Xon saroy bizga 40 pul to'lamadik. Biz prosta shu insonlarni juda hurmat qilamiz, qo'shdagan juda hurmat qilamiz. Va o'ylaymanki, ular bilan biz nafaqat
iş kılamız. Biz birinci orunda juda yakın dostuz. Mana uchun do'stlik abadiy bo'lsin va mana uchun bu eng muhim do'st bo'lganda bu juda ham katta narsa deb mana shu narsani doim qadrlaganman, bilganman va bu yerda yonimda faqat yaqinlarim o'tiribdi, ko'rib turibsizlar, men hech kimni taklif qilmadim, faqat eng yaqinlarimni taklif qildim. Sizlarga ham katta-katta ta'zim bildirmoqchiman. Kelganingiz uchun sizlarni juda yaxshi ko'ramiz, qadrlaymiz. Doim yonimizda bo'laylik, sizlarni yoningizda bo'laylik sizlar ham. Albatta doim sizlarni yonimizda bo'lsangiz, biz ham juda baxtli bo'lardik. Katta-katta rahmat. Va mana yana bitta sovg'am bor sizlarga. Bu bizani bir kichkina tortimiz bor. Kichkina nima haqimiz bor? Tortimiz bor, shuning uchun biz bilan birgalikda tort yesak xursand bo'ladi. Qamzam tortimiz bor. Mana bizni tortimiz tashrif buyuryapti. Tort yo'qmi, tort. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Ma'amcha bu premyeradan keyin Munisa Rizayevani muxlislari juda ham xursand bo'lsa kerak. Kutganga yarasha haqiqatan ham juda ham zo'r nima deydi, olov klip bo'pti. Haqiqatan o'zi bo'lib chiqqan. Bu safar ham haqiqatan ham juda ham chiroyli, необычный liboslar, klip, ayniqsa Narimon har doimgidek bir yangi narsalarni o'ylab topadilar. Bu tarona menimcha ko'pchilikni qalbidan joy oladi va bizda aniqa eslashga arzigulik taronalardan biri bo'lib qoladigan umiddaman. Yaqinimizga Munisa Rizayevaga omad tilayman. Salomat bo'lsin. Hattoki bugun daje premyerda ham hayajonlanib turdi, chunki bizani ham hamkasbimiz, ham yaqinimiz, ham dugonamiz. Ularning yutuqlarini ko'rib biz hamisha xursand bo'lamiz-da. O'shaning uchun omad tilaymiz. Ilohim martabasiga martaba qo'shilsin, charchamasin, chunki ijod endi boshlanyapti, yoshlar endi qaynayapti. U yoshlarga moslashish uchun odamda kuch-quvvat kerak bo'ladi. O'shaning uchun men buni energiyasi hech qachon so'rishini xohlamayman. Shu qatorda go'zalim Munisa Rizayeva baxtli bo'lishini xohlayman. Ilohim sog' bo'lsin. Yaqinda ona bo'lishingizni ma'lum qildingiz va shunga qaramasdan shijoatingiz juda ham baland. Bunga nima sabab bo'ldi? Endi baxt, muhabbat, ishonch, mehr. Chunki oilamizda bu narsa nima deydi, ko'p bo'lgani uchun, yetarlicha bo'lgani uchun bu narsa har doim o'zimda yonib turadi. Chunki biz uydan har doim shunaqa kayfiyatda chiqib ketamiz. Biz har doim shunaqa yuraman, pozitiv. Ey, qolaversa, muxlislarimizni muhabbati ham meni ancha-muncha tetiklashtirib qo'yadi. Qattan kesili, shepovar, alo bo'ldi, juda ham chiroyli bo'ldi, yoqdi. Chunki Munisani bilaman, yaxshi ijodkor. O'zining ustida ko'p ishlaydigan. Kliplar ham juda ma'qul bo'ldi, chiroyli bo'lgan. Haligi men Munisani bitta tomonini yaxshi ko'ramanki, ham ko'ngli ochiq, ham ijoddan to'xtamaydi. Ilohim ko'z tegmasin, martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Premyera dahshat bo'ldi. Havas qildim lekin. Juda ham chiroyli. Munisa Rizayevaning ijodidagi yutuqlari va kamchiliklari. Lekin hali beri men kamchiligini ko'rganim yo'q, yutuqlarini aytmoqchimanki, aytaman, o'zining ustida ijod qiladi, ishlaydi. Mart, lekin xushchaqchaq qiz. Men juda ham hurmat qilaman. Shunaqa yoshlarimiz ko'paysin. Chunki nima deydi, san'atda boshlab beryapti ko'p narsani yoshlarimizga ham. Nima deydi, shu ijodlari ma'qul kelgani uchun ular ko'proq hurmatini qiladi. I keyin demoqchimanki, hamma shu Munisaga o'xshasin. Ijod, ijod va ijod.
qiziqarli. O'zingiz ijodingizda qanaqa yangi? Biz ham ijodimizda yangi qo'shiqlar tayyorlayapman. Xudo xolasa yaqinda premyera qilamiz. Nima deydi? Yangiliklar ko'p, xudo xolasa. Biz ham hali yoshlarimizga qarab zavqlanib ketib, ijoddan to'xtamayapmiz. Shunaqa. Assalomu alaykum. Premyeraga xush kelibsiz. Bugungi premyera haqida fikrlaringiz va o'zingiz ham shunaqa klip suratga olgan bo'lasiz. Ajoyib, ajoyib. Men to'g'risi juda ham havas qildim. Munisa xondan har safar bilasizmi, kreativ narsa kutganmiz va albatta doimo har safar kelganimizda bir boshqachangi bir atmosferada ketamiz. Chunki Munisa tabiatan juda ham boshqacha bir xarizma egasi, boshqacha bir ijodiy yondashadigan ijodkor. Ijodi prosta bomba. Hozir mana klipni ham ko'rdingiz. Qalay bo'ldi siz? Mazza qildingizmi? Prosta bombada. Daje klipni g'oyalari ham kreativni va hozirda etilgan mana yak budas yakta budas yak bo kayfi budas degan bu mavrigi deyiladi. O'z qadimiy mavrigi. Shuni yangi koloritda, yangicha yo'nalishda Munisaxon yanada go'zallik bilan mana muxlislarga, kasbdoshlarga eshitdik. Juda ham zo'r bo'ldi. Mazza qildik. Duet kuylash taklifi berarmidingiz yoki? Voy, albatta Muniz bilan qanaqa qilib endi duet kuylaymiz. Men lekin juda ham hali palibomi kuylamayman desa ham kuylayman, kuylayman desa ham kuylayman. Ma'lumcha bir 15-20 mingga ketgan. Kamida 15-20 mingga ketgan. Chunki grafika juda ham uje men bitta boshlanganda sezdim, voy dedim, grafikani yorvorishdi, keyin ideya ham zo'r bo'libdi. Tilla tuxum tug'adigan tovuq gap bo'lishi mumkin emas. Qalay endi o'zingizda nima yangiliklar? Aytib bering. Deb gapirib ketib qolsam.